uchrashuvni boshqarib borish ancha yosh hakamlardan biri Sardor Ismatullayev, Aziz Asimov, Nikita Filagenov, Avar, nazoratchi Marat Ismoilov, komissar Jahongir Rahmatullayev mana hakamlar guruhi haqida bizga ma'lumot berildi. Yasini ko'rmadik, balkim bugun bo'lishi mumkin. Xo'p, tarkiblar Bunyodkor maydonda 4-3-3 sxemasida Olmasaliyev Erkashov markazda, Usmonaliyev va Mahamajonov qanotlarda, Noska tayanch zonasida maydonda joylashuv biroz o'zgacha. 3 himoyachi Asqarov, Sokol, Toirov, Shamsiyev, Tursunov oldinroqdan joy olgan. Markaziy 10 Rasul Yo'ldoshev, 15 Jasurbek Hakimov, 22 Usmonali Ismonaliyev, 34 Suhrob Izzatov, 45 Farhod O'tkirov bosh murabbiy. Transfer bo'ldi mana shu holat. Yana bir pas yuqoridan to'p yetkazildi, ikkinchi qavatda kurash va hakam penalti belgilayapti. 4-chi daqiqada yo'q Surxon. Xo'p, mana to'p yetkazib berilmoqda yuqoridan, keyin ichkariga qaytarildi. Yaqinroq nuqtadan ko'rish kerak. Hakam ruxsat berdi. Zarba osonlik bilan chiroyli tarzda ustun orqali top darvozaga joylanyapti. Brunol. Mana takroran tomosha qilishingiz mumkin. Darvoza umuman boshqa tomonga tashlandi. Darvozabonni alishlari, rotatsiyalari qimmatga tushadi. Bunyodkordan navbatdagi hujum. Suhrob Izzatov 11-chi daqiqa. Tursunov pas berdi. Qancha tezkor futbolchi. Biroz yoshroq bo'lsa ham hozir yana xato. Darvozabon ortda qoldirilmoqda. Zarba yo'llandi va to'p darvoza to'rida. 1-1 hisob tenglashib qochib ketdi Noska. Va kim edi? Shohruh edi. Markazda xatoga yo'l qo'yganlar. Keyin zo'r o'ynadi. Zo'r o'ynadi. Abdusalomov darvozabonni aldab o'tib, xotirjamlik bilan shoshmasdan mana e'tibor qarating, to'pni shunday o'nga olyapti. Ortda qoldirmoqda, qaradi, tepdi. 1-1. Parallel Tursunov, mana endi jarima maydoniga yaxshi pas. Hakam penalti belgilayapti uchrashuvdagi. Agar o'yindan tashqari holat bo'lmasa. Hop, yana bir marta ko'raylik. To'p bilan oldinga intilayotgan futbolchini yo'lini to'sdi hozir Sultonov. Hakam ruxsat berdi. Zarba yo'llandi. 1-2 Surxon oldinda. Golni takroran ko'rib olaylik. Deyarli darvozabon turgan nuqtaga yo'llabdi. Tavakkal qildi. Sultonov joyida turganida to'pni qaytarardi. Avazbek Olmasaliyev. Uchinchisi kim? Rasulmi? Raqam yaxshi ko'rinmayapti. Xo'p, hakam ruxsat berdi. Zarba yo'llandi, to'p jonli devordan o'tmadi. Hali ham hujumda davom etish imkoniyati bor. Doston to'pni saqlab qolyapti. Darhol oldinga pas. Davom etsa bo'ladi. Zarba yo'llandi. Aniqlikka e'tibor qarat. O'yin qanotga pas. Bunyodkorning hujumini ko'rib olamiz. Keyin tarkiblar, o'zgarishlar haqida ma'lumot beramiz. Yapti 19-chi raqamda o'ynaydi Buloq. Superligada
4-chi hakam zaxira hakami sifatida ishladi. Mana endi asosiy hakam sifatida maydonda harakat qilyapti O'zbekiston Kubogida. Hozir e'tibor qaratayapman. O'zbekiston Kubogida bosh hakam sifatida birinchi o'yinini o'tkazmoqda va hozir yaxshi imkoniyat zarba va gol! Yanonoska va u raqib darvozasiga to'p kiritmoqda. Takroran ko'ramiz. O'yindan tashqari holat yo'q, barchasi qoida doirasida. Surxonda bir futbolchi ortda qolib ketgandi. Tamirlan Jamoliddinov ortda qolib ketgan ekan. Darvozabon to'pni qaytaryapti Ergashevning zarbasidan keyin. Noska yakuniy nuqtani qo'ydi. Top qaytgan nuqtada paydo bo'ldi. O'lmasaliyev bor. Abdurahmonovdan pas ko'ramiz. Yuqoridan uzatildi. Bosh bilan zarba yo'llanishi mumkin. Lekin albatta imkoniyat bo'ladi. Asilbek muxlislari to'p yetkazib berildi. Mana bunday tarzda zarba yo'llanmoqda, himoyachi qaytardi. Yana bir urinish bo'lishi mumkin. Ikkinchisi imkoniyat bermadi Bunyodkor. Shoshma deyapti hozir bosh hakam. Jarima maydon ichidagi vaziyatni hazm qilib olamiz, ko'rib olamiz, tomosha qilib olamiz. Sekinlashtirib ko'rish kerak. Shohruh Bek Avazbek O'lmasaliyev yaxshi harakat qildi va uchrashuvdagi birinchi sariq kartochka. 25-chi raqam ostida Bekzod Shamsiyev o'ynayapti. To'g'rilab qo'yamiz. Bekzod Shamsiyevga sariq kartochka ko'rsatildi Surxonda. Yana oldinga tepib beryapti Shahzod Silvanus. Qabul qildi, pas berdi, imkoniyat bor. Zarba kerak, zarba yo'llandi va Surxon 3-chi golni urgan edi, ofsayd. Karimov, Asadbek Karimovning goli o'yindan tashqari holat sabab inobatga olinmayapti, lekin VAR bor. Chiziq tortiladi. Silvanus ofsayddami? Mana bu holatda yo'q edi ofsayd. Ya'ni Karimov barchasi Karimovda barchasi joyida. Silvanusning holatini ko'rish kerak. O'sha Bunyodkor jamoasini oldinda Turon, Buxoro, Nasaf, Surxon va Qizilqumga qarshi o'yinlar kutmoqda. Gol inobatga olindi. Jarima zarbasi. Ruxsat berilyapti. Abdurahmonov ko'tardi. Zarba bosh bilan xavfli chiqdi. Darvozabon ulgurmagan edi Anvarov. Qutqarib ketishi mumkin edi bahsni. Hozirgi holatda e'tibor qarating, tomosha qiling. O'n to'rtinchi raqamdagi Ahmadjon Anvar yo'lda bir nafar futbolchi. 114-chi daqiqa. Bunyodkorda yaxshi imkoniyat, to'p yetkazildi. Ikkinchi qavatda kurash, zarba bo'lmadi. Endi Surxon qarshi hujumga qochadimi? Qochib keta oladimi? Mehmonlar yo'q. Sultonov so'nggi himoyachi vazifasini bajarmoqda. Olib chiqayapti. Darhol oldinga pas.